Vijdonli, insofli, yaxshimisan? Yirtilib ketmasin dollar. Ha, bu vijdon bormi? Bor, bor, Jahon aka, bor. Ha, bu Yangi bozor bilan Chorgo'zarda odam qolmayapti, ilib ketyapsiz. Men kelib to'xtamasinmi, ilib ilib olib ketib qolsa. Ha, hop, to'xtang, Jahon aka, to'yni bo'lyapti, to'y. To'yga mana kirrada ortmasam chiqyapman, yaxshi bo'lyapti kirra. Aha. Ha, роддом da tug'ilganmisan? Biz ham роддом da tug'ilganmiz aka, роддом da tug'ilamiz. Ha, men ham роддом da tug'ilganman. Sal bir xil bo'laylik. Bo'ldi. Ketimdan bir soatdan keyin chiqqin, ilib ketavermasdan. Kunduzi ham Ramazon aytamizmi? Kim bo'lib Damas'ning uyiga ya? Roza keldi. Bildinglarmi? Qozonga yo'q qo'ydinglarmi? Abdushiy bolalar, rahmat. Maza qilib yubordim. Ko'rdingmi, damaschilar sherlik bo'lyapti. Meni kechir. Seni sotib Damas olmasam bo'lmaydi. Damaschilar ishni yorib yuboryapti. Xayr. 9 boqqa bor. Qo'shni, qo'shni, yaxshimisiz, charchamayapsizmi? Mana o'tgan safar bergan pulingiz bir hafta bo'ldi. Rahmat katta. Vaqtida berganingiz uchun, qo'shni. Mana shu pul xo'p o'zizga. Sizdagilar ko'paysin. Мужик, damaschi. Assalomu alaykum. Baramjon aka, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi, tuzukmisiz? Aka, 15-ga to'y aytuvdik. Adminis umuman vaqti yo'q deyapti aka. Shunga 1 minutga bo'lsa ham borib bering aka. Hamma to'yga boradigan vaqtimiz bo'lganda, xudo xohlasa, boshqa safar. Kichkinaligimda haligi qora bulut, asl aka, tishim ashim bilan chiqqan aka, unadi meng jon aka. Bahramjon! Hey! 15-число ga Damas berdi uylayotgandik, vaqt bormi? Bo'ldi, vaqt topib boramiz. Ha, bo'ldi uka, kutaman, sizdan chiqmasin. Yo'q, xo'p deyor. Aka, menga yo'q de. Aka, u qanday? Ular Damaschida ishimiz tushib turadi. Damas olaman shekilli.